Kela qovurdi. Mana. Voy, namuncha zo'r ey. Mebellaringni qara. Rosa qimmat, qimmat u bular. Voy, bu dahshatligini. Zo'r-ku, ey, qanchaga olding? Bu nima deganing? O'zim olganim yo'q. Erim sovg'a qildi. Tug'ilgan kunimga albatta. Muncha Kim o'tir? yaxshi ering ham bor bo'lsin a. Havaslarim kelib ketdi-ya. Oho. Shunaqa ham havaslarim kelib ketyapti. Chiroyligini qaragin. Narigi domingni-chi sotdinglarmi? Nega sotarkanmiz? Uy ham turibdi. Uy ortiqchasi bo'ladimi? Mana buni yashash desa bo'ladi. Naq qasrni o'zi-ya. Qoyil, qoyil. Endi bu erimni himmati. Bilasan-ku erimni. Bir oy oldin Dubayga borib keldik. O'zi ham shunaqa mazza qildik. Biram havasim kelyapti. Zo'r er topgansan-da. Ko'z tegmasin deb qo'y, tuflab qo'y. Ko'z tegmasin, ko'z tegmasin. Mana, qara, erimga gap yo'q. Har doim bayramda shunaqa tilla sovg'a qiladilar. Komplekt.